Assalomu alaykum, Esin Ingliz kompaniyasining kuzatuvchilari va kanalimiz a'zolari. Qashqadaryo va Surxondaryo fermerlari uchun Esin Ingliz kompaniyasining Qashqadaryo filialining joylashgan joyi bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Surxondaryo G'uzor yo'nalishi bo'ylab Qarshi shahriga kirgan joyda joylashganmiz. Temir yo'ldan o'tgandan keyin Qarshi shahriga kirish joyida joylashganmiz. Mana temir yo'ldan o'tib Qarshi shahriga kirib kelish joyi va Qarshi shahriga mana o'tib to'g'riga Qarshi shahriga kiradi. Ro'parasida o'ng qo'lda Esin Invest Qashqadaryo filiali joylashgan va barcha texnikalarimiz mavjud. Belarus traktorlarimiz va Lovol traktorlarimiz, qolgan agregatlarimiz hammasi mavjud. Toshkent narxida Esin Invest Qashqadaryo filialidan kelib xarid qilishingiz mumkin. Videoning pastida telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Qashqadaryo filialining telefon raqamlarini bemalol kelib xarid qilib, telefonga aloqaga chiqsalaringiz, yana ham to'liqroq ma'lumot beramiz. Kelingizlar, kutib qolamiz.